Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Komil Kech kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun Redmi Note 10 S telefonini obzorini ko'ramiz. Bu obzorda kamerasi, batareya, protsessor, hamma xususiyatlari va kameralarni test qilib ko'ramiz. PUBG Mobile o'yinida o'ynab ko'ramiz. Qanaqa ishlaydi, hamma tomonlama qo'ldan kelgancha hava tushunadigan qilib obzor qilib berishga harakat qilaman. Qani ketdik. Mana telefonimiz internet do'kondan zakaz qilganimiz uchun mana ism, familiya, telefon nomeri yozilgan. Hali mana korobka turibdi. Ochamiz. Mana aziz do'stlar, korobka ochilmagan, yangi holati. Hozir ochib obzor qilib berishga harakat qilaman. Hammada ommalashgan mana A12 telefon ishlatardim. Xususiyatlarini solishtirib ko'ramiz. Bu albatta narxiga ancha farqi bor, lekin narxiga ommabop bo'lgani uchun buni ustunlik taraflari, plus minus taraflarini ko'rib chiqamiz hozir. Korobkasini ochamiz. Xo'sh, aziz do'stlar. Mana telefonimiz. Kamerasi 64 megapiksellik ultra kamera. Turkaga oladi albatta. Sub AMOLED ekran. AMOLED ekran 6.4 dyumli. Protsessori MediaTek Helio G95 protsessor. 33 wattlik tez zaryadlagich hamda 5000 milliamperlik batareyaga ega. Xo'sh, xullas, korobkamizda o'sha hamma bilgandek qog'ozlar, ya'ni o'sha qanaqa foydalanishi, xususiyatlari va hokazo. Mana. Qo'llanmalar. Va shu bilan birga chexol. Zaryadkamiz bunaqa, tez zaryadlagich. Kabeli Type-C albatta. Type-C kabel. Xo'sh, ochamiz. Ko'rinish jihatiga to'xtaladigan bo'lsak, mana korpusimiz plastik korpus. Hozir yoqamiz. Aytmoqchi, atpechatka bu yonda qo'lga qo'yilgan. Kamerasi mana bu holatda joylashgan. Sveti qanaqa svet desak bo'ladi? Ko'k bo'lib, ko'kka o'xshamaydi. Qanaqa svetdimi? Kulrang. Kulrang va ko'kka o'xshash svet. Na boshqacha svet. Ko'rinayotgan bo'lsa. Telefonni yoqdik. Langoga ruskiya qo'yamiz. Tilni tanlandiyapti. Vibrator region Rossiya qo'yamiz, o'tkazib yuboramiz. Rus tilida ishlatish menga qulay, shu uchun ruschani tanladim. Qo'shdik. Probustet, probustet, probustet. Sim karta qo'ying va hokazo, shunga o'xshagan buyruqlarni qo'ying deyapti. Shunga o'xshagan narsalarni. Mana orqasi Made in China yozilgan, Xitoydan chiqqan. Albatta Redmi'lar
asosiy Xitoydan chiqadi. Hindiston versiyasi bor. 6 operativga 64 gigabaytlik xotira. 6 ga 64, ya'ni xo'sh, atpichatka qo'ying deb turibdi, mana atpichatka qo'yamiz. Xohlagan grafitski, ya'ni chiziladigan kod, xohlagan sifr. Mana grafitski qulay. Atpichatka davom et, atpichatka. Barmog'imizga moslab qo'yib olamiz, mana. Gatov. Saglasin qilamiz. Tak, rejimni tanlang, klassikski paga tursang, keyin o'zgartirib olsak bo'ladi o'zimiz xohlagandek qilib. Yomonsin telefonimiz. Tak, ungacha, yongacha, birinchi marta hamma telefon yangi vaqti yonishi qiyin bo'ladi, chunki boshida eng birinchi marta. Xo'sh, zaryadlagimiz, zaryad chek ketadigan joyimiz mana bu, TFC zaryad chek ketadi, bu yoqda naushnik, mana bu mikrofon va kalonka. Aytib o'tay, kalonkasi stereo chiqaradi. Stereo, hozir buni sababini tushuntiraman. Mana bu yerda ham mana mikrofon va bu yerda ham kalonka, stereo, ya'ni bu xuddi naushnikda qanaqa ishda stereo degani o'zi ko'pchilik tushunadi. O'shanaqa bu oddiyni misol bu oddiyni chiqaradi. Misol basti bu, nimadirdi bu, shunaqa. Xo'sh, telefonimiz yondi, AMOLED ekran, mana ekrani ishlashi. Xo'sh, batareyasiga to'xtaldik, 5000 mAh batareyka. Kameraga olib ko'rsataman hozir kamerasini. Razreshet. Razreshet. Xo'sh. Misol mana bu. Mana kechqurun hozir kamerasi mana 3 karra 6 karra yaqinlashib ketaveradi mana. 6.2, 6.9, 7. 10 karragacha yaqinlashadi, ya'ni qancha uzoq bo'lsa. Mana bu 64 megapiksellisi. Xo'sh, oldi kameraga tushirib ko'ramiz. Mana oldi kamerasi, 100 donacha yoki hokazo hamma narsani olib bergan. Xo'sh, videoga. Mana video. Mana telefonga ko'rsat. Mana hozir men ko'rsataman videoga oldi kamerani. Mana oldi kamerasi ham normalni olgan. Oldi kamerasi, xo'sh, orqa kamerasi ham. Mana orqa kamerasi. Hozir kechqurun svet yorug'i bo'lgani uchun baribir sal bo'lsa ham shuvar ekan. Mana. Hozir 64 ligiga qo'yamiz. Xo'sh, nastroykalar hali joyida emas. Stabilizatsiyasi. Mana stabilizatsiyasini tekshirib ko'ramiz, aziz do'stlar. Menimcha yaxshi, yomon emas. Mana zaryadkadan bilaylik. Menimcha yomon emas, to'g'rimi? Turkiyaga syomka qiladi, Turkiyaga oladi. Xo'sh. Nimasi qoldi? Xotirasini aytib o'tdim. 6 ga 64. Ana endi PUBG Mobile o'yinida sinab ko'rsak bo'ladi. PUBG skachit qilamiz. O'zi ichida mana TikTok nimalari bor ekan, Zavodskoyda TikTok bor ekan, prilojeniyalardan. Xo'sh.
Menga qulaylik tarafi mana Samsung juda ko'p kerak bo'ldi. Gaplashishga Rexona, ya'ni kim bilandir suhbatsiz telefoningizda yozib olish. Shu narsa Samsungga hech qaysi Samsungga tushira olmadim. Sizda ovozni yozadi, boshqani ovozini yozmaydi. Bu ham Redmi Note 10S tiki ham 5000 mAh, ikkalasi ham bir xil. Bitta ustunli tarafi mana bu TFT ekran qo'yilgan. Bu AMOLED ekran, ya'ni Redmi'larga oldin qo'yilardi-yu. O'shanaqa ekran, sal ko'zda ham bo'ladi, qararoq, kachisi bo'ladi. Bu tiniq ekran, Samsung'larga mana 51 31 lar qo'yilgan ekrandan qo'yilgan. Xo'sh, tiniqliklari mana ekranlari yomon emas. Visa 169 gram, 169 gram. Buniki 200 adashmasam yo 205 gram shu atrofida. Juda ingichka, mana hozir buni almashkasini olib ko'ramiz. Ommalashgan 12 mana. Qalinligi mana ko'ramiz. Bu ancha ingichka mana. Ikkalasining farqi mana yon tarafi. Juda ixcham chiqqan telefon. Juda qulay, sveti ham maqul. Normal svet. Mana ekranni ham o'zaring ko'rsanglar bo'ladi. Hozir mana bor tiniqligiga qo'yib ko'rsataman. Xo'sh, mana oq narsaga qo'ydik. Yo, oq xato ekan. Xo'sh, bironta rasm mana, rasm tushirib ko'ramiz. Ikkalasini rasm tushiramiz. Endi bu telefondan mana ikkalasini rasm tushirdik. Endi bor tiniqligiga qo'yib ko'ramiz. Mana bor tiniqligiga qo'yildi bu. Bu ham qo'yildi. Xo'sh, mana bu A12 niki tushirgan surati. Farqini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Har tiniq olgan, ekranni ko'rsatish tiniq. Farqi mana. O'zi ham uni ko'rinadi farq. Oqliklari ham joyiga. Samsunglarda yana ekran zaps yo'q, avtomatski ekran zaps bunga qo'ysangiz bo'ladi. Ekranni misol kimdir Telegramdan yozib o'chirib yuborishi mumkin. O'sha narsa qachondir kerak bo'lishi mumkin sizga yoki qanaqadir o'yinlarni, nimalarnidir yozib olishingiz kerak bo'ladi. Ekran zaps bor va plus gaplashgan suhbatni yozib olsa bo'ladi. Shu ustunlik jihatlari bor. Aynan shu narsalar uchun oldim. O'zi Redmi uncha yoqmasdi menga, lekin ko'rib turibsizlar, hozirgi Samsunglarda chiqqan ekranlari ekran jihatdan, batareykasi 5000 mAh batareyka jihatdan hamma tomonlama Samsunglar bilan raqobatdosh bo'la oladi. Dizayni ham yomon emas. Hozir PUBG Mobile o'yinini o'ynab ko'ramiz hamda kamerasini tiz qilib, ya'ni ham ekranga qo'yib ko'rsataman. Kunduzi bo'lsa kamerasini olamiz, hozir PUBG Mobile'ni olamiz. Hammasini shu videoda ko'rasiz. Marhamat, ketdik. Mana 6x 06x to'g'rirog'i stabilizatsiyasi ancha normalni. Mana bu videoda mana 1x bir karra, ya'ni stabilizatsiyasi. Bu stabilizatsiyasi normalni, lekin mana 4K stabilizatsiyasi normalni.
mana bu 1080 stabilizatsiyasi. Bunisi 1080 30 bo'yaksa olmuş edi. Mana stabilizatsiya. Mana 720 ga olayotgan videosi. Mana stabilizatsiya. Mana old kamerasi videoda.
Thank you.